Olloh bizni sevadi, azizlar. Olloh sevadi bandasini. Shu qadar sevadiki, biz tasavvur ham qila olmaymiz Ollohni sevgisini. Ollohni bandasiga bo'lgan sevgisini, rahmatini banda tasavvur ham qila olmaydi, azizlar. Qiyomat qoyim bo'lganda bir gunohkor bandani Olloh olib chiqarkan o'rtaga. Keling, tasavvur qiling, shuni o'zimizni qo'yib ko'raylik. Qiyomat boshlandi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytyaptilar. O'sha bandani turgizib, boshqa bandalardan to'sib parda qilib qo'yar ekan. Boshqalar ko'rmas ekan. So'roq savol qilyapti Alloh taolo. Hali bandani qo'liga amal daftarini berar ekan. Buni ko'rchi, qo'limizga olsak, voh, gunohlar to'lib yotibdi. Haqiqatda ham, azizlar, bu daftarimizga yozilyapti-da. Agar hozir hammamizni o'sha yozilgan daftarimizni kinoga aylantirib bola chaqamiz oldida qo'yib beraman desa, hech kimimiz unamaymiz. Yo'q, yo'q. Ota onani oldida qo'ymang, bolalarim oldida qo'ymang, odamlar oldida qo'ymang deymiz. Chunki o'zimiz va Alloh biladigan shu qadar gunohlarimiz borki, uni Alloh berkitib turibdi. Hammamiz bilamiz, shu narsalar hech kim bilmagan ham daftarda bor, azizlar. Alloh o'sha daftarni qo'limizga berdi. Tasavvur qiling, qiyomat. O'qiyapmiz, o'qiyapmiz. Qancha gunohlar turibdi, Alloh biladi endi. Hadisda gunohlar turini aytmayapti. Falon ish, falon ish deb ketyapti. Alloh so'rar ekan bandasidan. Shu falon falon ishlar seni ishingmi shu, ha? Qo'lingdagi daftar, kitob senikimi deyar ekan bandaga Alloh taolo. Ha, Allohim, meniki. Senga zulm qilinmabdimi? Ya'ni adolatsizlik yo'qmi? Sen qilmagan narsa yozilmaganmi deb so'rayapti. Yo'q, Robbim, qilganman shu ishlarni hammasini. Endi men sizlarga Allohning rahmatini aytay. Alloh muhabbatini aytay, ko'zingizga yosh keladi, azizlarim. Men o'zim 100 marta shuni o'qisam 100 marta yig'layman. Alloh aytarkan: "Ya abdi, ey bandam, shu qilgan gunohlaringni u dunyoda odamlarga bildirganmanmi?" deyarkan. Yo Robbim, bildirmagansan. U dunyoda bildirmaganimni bu dunyoda ham bildirmayman, bandam, deyarkan. Subhanalloh. Mana bu muhabbat emasmi, azizlar? Bunaqa rahmat. Biz hozir boshqalarning gunohini bildirish bilan ovoramiz. Bir odam, bir birodarimiz gunoh qilib qo'ysa, qo'y endi shuni, banda ekan, bilmasdan xato qilibdi demaymizda, internetga qo'yamiz. Hamma bilish kerak. Endi banda xato qilar ekanda. Rasulimiz alayhissalom odam bolasi borki xatokor dedilar, u xato qilamizda. Lekin Allohning rahmatining cheksizligini qarang. Bandasini modomiki bu dunyoda sharmanda qilmabdimi, u dunyoda ham sharmanda qilmaydi. Shunday ekan, bu Robbisini sevmagan qalb qanaqa qalb? Allohni sevsa, Allohning rasulini sevsa, jannatda Rasulimiz alayhissalom bilan birga bo'lishga yarasha inson bo'lar ekan. Alloh muhabbatimizni ziyoda qilsin, azizlar.